Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun istedodli aktyor, teleboshlovchi Rizxilla Abdullayev haqida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Aktyor Rizxilla Abdullayev 1978-yil 5-aprel sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. U oilada eng kichik farzand hisoblanadi. U 1995-yilda Mannon Uygur nomidagi san'at oliygohining drama va kino aktyorligi bo'limiga o'qishga kirgan. O'qishini tamomlagach o'z faoliyatini 1999-yilda O'zbek Milliy akademik drama teatrida boshlagan. Hozirgi kunda ham ushbu teatrda o'z faoliyatini yuritib keladi. Rizxilla Abdullayev aktyorlik faoliyati davomida bugungi kungacha onlayn filmlar va 20dan oshiq spektakllarda turli obrazlarni gavdalantirgan. U tomoshabinlarga nafaqat aktyor balki boshlovchi sifatida ham juda ham yaxshi tanish bo'lib, hozirgi kunda turli bayram va tantanalarda Oydin hayot nomli teleko'rsatuvda boshlovchilik qilgan. Aktyorning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, Rizxilla Abdullayev 2002-yil sentyabr oyida O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovning Nodira ismli qiziga uylangan. Bugungi kunda ularning bir o'g'il va ikki qiz farzandlari bor. Uning turmush o'rtog'i Nodira Abdullayev hozirda o'qituvchi sifatida o'z faoliyatini yuritib keladi. Hozirgi kunda ushbu aktyor o'z faoliyatini O'zbek Milliy akademik drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Do'stlar, kanalimizni doim kuzatib boring. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling va videolarga like bilan baho berib ham aslo unutmang.